Shaumiyani Rustam Sho'rbuni shunday orqasiga o'tganda mana shunaqangi новостройка ni birinchi qavatda 90 kvadratlik 4 xonalik безугловой xonamiz срочно sotuvga chiqdi. Hozir ichkarida ham обзор qilamiz. Eshikdan shunday kirganimizda ham mana shunaqangi kattagina hol, gap bo'lishi mumkin emas. Devorlari hatto boy odamlar kabi nafas olishadi. Atachin to'qigan. Mana shu tashqari eshikdan kiraverishda o'ng qo'limizda yevro montaj qilingan, gap bo'lishi mumkin emas. 4 xonalik полноценный санузел i раздельный bo'ladi. Birinchi mana shu zaldan boshlaymiz operator. Kattagina mana shu zal, har bitta xonasiga terezasi bor, remontiga gap bo'lishi mumkin emas. Nimani ko'ryapsizlar? Hamma narsa mana shu uyda qoladi. Mana bu esa ikkinchi xonasi. Kattalar uchun yotoqxona. Eng qizig'i mana shu menga xonani yoqqan tarafi, kattalar uchun yotoqxona o'zini санузел i bo'ladi, gap bo'lishi mumkin emas, hech kimga mushay bermaydi. Bu ikkinchi xonasi. Mana bu esa санузел i bo'ladi, alohida unitazi, bu alohida душевой kabina bo'ladi. Eng qizig'i mana bu детский xonamiz bo'ladi. Bolalarimiz yaxshi ko'radigan детский xona, o'zini garderob shkafi bor, bu xonasiga ham terrazasi bor. Планировка вообще bomba. Mana bu esa yana bitta детский xona bo'ladi. Har bitta xonani rangini, dizayni вообще o'zgacha tanlashgan, zo'r. Ayollarimiz yomon ko'radigan кухня, mana shu o'tirib yeydigan joyi, dekoratsiyani вообще dahshatini qo'ygan, раковина, gaz plita, стиральный mashina, двухконтурный котел va mana bu холодильник, sharoit zo'r. Kimga qiziq bo'lsa, вообще gap bo'lishi mumkin emas. Bizlar qisqa nomer qoldiramiz, срочно aloqaga chiqinglar. Kvadrati 90 kvadrat, narxi esa 105 000, yana ozgina savdosi ham bor.